Senin hayot yolun ulkan harita. Kasbing ku sharafli, liboslaring oq. Eng muhim topshiriq qat'iy vazifa fuqaro huquqin himoya qilmoq. Nega vujudingga illat joylanib, hayot charxpalagi terska aylandi. Qo'llaring boylanib, og'iz moylanib, seni bolam deya vatan aldandi. Xodim jinoyatni ko'rsa-yu, biroq shunchaki kuzatib tomosha qilsa, uchastka noziri esa ushbu choq eri bor ayolning xushdori bo'lsa, birib tursa tag'in qo'sh qo'llab berib xizmat kiyimini yallochilarga, biri oriyatni bir chetga surib rahnamo bo'lib olsa tillochilarga, xalqning g'azabini keltirib bu dam muhtojning ustidan kulganlari bor, yo'l patrul xodimi bo'la turib ham qonunni bir chetga surganlari bor. Biri mashinasini mast holda haydab ariqda yotganini ko'rayapti xalq. Zo'ravon nozirning holiga qarab formaga ishonmay qo'yayapti xalq. Yana qancha holat keltiray safdosh, shaxsiy xavfsizlikdan tinglab har gapni ming bitta devorga urilsa-da bosh, nega bu ko'zlaring ochilmayapti? Bir paytlar xodim qaddini bukib yeyishga burdan non topa olmasdi. 30 yil sohaning zahmatin chekib uyining tomini yopa olmasdi. Har kun sharaf bilan xizmatga borib, halol yeb, ter to'kib yurganlar qancha, sadoqati uchun imtiyoz olib, bolasi talaba bo'lganlar qancha. Xizmatga berilgan mashinalarni ustozlar tushida ko'rganmidi? Ayt. Tag'in ham havoyi o'ylarda bo'lsang, ey safdosh, hoziroq egri yo'ldan qayt. Axir bu kunlarga kerakmas nolish, har lahza yuraging vatan deb ursin. Sadoqatla xalqning xizmatin qilish hayotda eng oliy burchimiz bo'lsin.